24 mart Butunjahon silga qarshi kurash kuni. Har yili ushbu sanada turli tadbirlar o'tkaziladi. Ana shunday tadbirlardan biri Respublika Sog'liqni saqlash vazirligi, AQSh xalqaro taraqqiyot agentligi va Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti hamkorligida Toshkent shahrida ham o'tkazildi. Tadbir doirasida AQSh xalqaro taraqqiyot agentligi Sog'liqni saqlash vazirligiga sil kasalligini qisqa muddatda aniqlovchi 16 ta gen ekspert apparatini sovg'a qildi. Tadbirda ushbu kasallikning kelib chiqish sabablari tahlil qilindi. Unga qarshi kurashish bo'yicha hamkorlikda olib boriladigan ishlarga to'xtaldi. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining O'zbekistondagi vakili bu borada hamkorlikka tayyorligini bildirdi. O'zbekiston sil kasalligi bilan kasallanish holatlari va o'lim darajasini pasaytirish borasida katta yutuqlarga erishmoqda. Avvalgi yillarga nisbatan bu kasallikdan vafot etish darajasi 7%ga, yangi infeksiyalar bilan kasallanish darajasi esa 4%ga kamaydi. Bu yaxshi natija. Shu bilan birga biz ehtiyot bo'lishimiz kerak. COVID-19 butun dunyoda bo'lgani kabi O'zbekistonga ham o'z ta'sirini ko'rsatdi. Biz birgalikda kelajak haqida o'ylashimiz, yangi pandemiyaga qarshi tayyorgarlik ko'rishimiz kerak. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligining silga qarshi milliy dasturini qo'llab-quvvatlaydi. Boshqa hamkorlar bilan birgalikda bu kasallikka qarshi kurashishda davom etamiz va bir kun kelib g'alaba qozonamiz. Har yili 24 mart kuni jahon hamjamiyati xuddi hozirgidek butun jahon silga qarshi kurash kunini nishonlaydi. 1882 yili ayni shu kunda Robert Koch sil kasalligini keltirib chiqaruvchi bakteriyalarni aniqlagan. Shundan buyon sil kasalligi eng halokatli infeksiyalardan biri bo'lib qolmoqda va har kuni dunyoda bu kasallikdan 4000 dan ortiq odam vafot etmoqda. Mamlakatimizda mustaqillikni dastlabki yillardanoq silni aniqlash, davolash bo'yicha qator ishlar amalga oshirilmoqda. Kuni kecha 18 mart kuni davlat rahbarining sog'liqni saqlash tizimi xodimlari bilan uchrashuvida ham bu sohada yangi milliy dasturni ishlab chiqish vazifasi qo'yildi. Tadbirda AQSh xalqaro taraqqiyot agentligi Sog'liqni saqlash vazirligiga sil kasalligini qisqa muddatda aniqlovchi 16 ta gen ekspert apparatini topshirdi. Bu nafaqat sil kasalligini aniqlash, balki shifokorga bemor uchun eng samarali dorilarni tanlash imkoniyatini ham beradi. Umuman olganda so'nggi 6 oy davomida AQSh xalqaro taraqqiyot agentligi O'zbekiston hukumatiga umumiy qiymati qariyb 700 ming AQSh dollariga teng ana shunday diagnostika uskunalarini taqdim etdi. Shuningdek, o'tgan yili silni davolashga ixtisoslashgan 1700 dan ortiq mutaxassislarni tayyorlashga yordam bergan.